Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Mana bugungi ishimiz bu xohlasa tushib oldik. Bu ishimiz fasad bo'ladi, travertin bo'ladi. Guvoha berib qo'yasizlar. Katta bolalar uyida. Mana darvozaxonamiz, patologlari, tunuk yapon deydi. Kafelchilar mana terishyapmiz. Xohlasa. Bugun tushdik, xohlasa bugundan mana uyimiz. Katta bolalar uyida. Bitkendan keyin baho beraverasizlar. Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Mana bugungi ishimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Ko'cha qismimiz xudo xohlasa tugatib oldik. Hozir sizlar bilan ichkariga kiramiz. Mana ustalar.
Allah Allah. Mana burchetkalar tergan bolalar, mana buyoqda kafel. Ichki qismi. Moddi, chiroyli. Darvozani bekitib qo'yish kerak. Kelyapsanmi? Orqa qismi, orqa tarafdan olamiz. Uyning orqa qismini.